Lekin Karimovni o'zini tarixini aytganda, o'zini tug'ilishidan bo'lgan ahvolini bizga yoritib bergan televideniyasi boshqa pressalari hammasi bitta gapni aytadi: Karimov yetimxonada katta bo'lgan deydi-da. O'zi shubhalida bu ham. Normalniy odam bolasini bermaydi. Kim berishi mumkin bo'lsa, bir haromidan bo'lib qolsa, haromiga ko'zim tushmasin, yo'qot buni qayoqqa bo'lsa ham, yetimxonaga bo'lsa ham deb shunaqa qiladigan zamon. Undan boshqasiga hech kim, agar mabodo ota ham, ona ham tirik bo'lib bolasini yetimxonaga berib yuborsa, unaqa ota-onani mahalladan haydab yuboradi. O'shanaqangi zamonidir, bilasizlar, juda ham, ya'ni 36-yillar ayniqsa o'sha repressiyalar rosa avjiga chiqqan. Stalindir rosa qamchisidan qoni tomib turgan davrlar. Yetimni boqib olishardi. Endi umuman hech kimisi qolmay o'lib qolsa, ko'chada qolmasida boqib olardi. O'zi bizda avval yetimxona degan narsani juda ham bir yomon, kofirni joyi kofir ochgan. Islomda ham yetimxona degan lug'at bo'ladimi? Qanday yetim ko'chada qoladi? Ota-onasi yo'q, birovga zoriqib deydigan xalq edi-da. O oqquloq o'g'risi bolasini olib kelsa, indamasdan boqib olgan. Nimaga desa, bolada nima ayb bu, otasi kofir bo'lsa ham yetim bo'lib yetimxonada turmasin deb olib kelib asragan xalqda. Xullas, o'zi qo'y o'tirib efir qilaymikin degan ayol keldi. Bundan 3-4 kun oldinmidi? Nurog'i bilan mana shu Karimovni tug'ilgan kuni ekan. Ertabat bo'lganda 90 ga kirar ekan. Hammasi maddohoni qanaqa qilayotgan ekan, bir eski 5-6 yil avval bir Sodiq Jon Qudrat degan bir maddohroq shoir bor ekan. Shu odamni shu o'lib ketgan Karimovga o'lib ketgandan keyin ham hali ham tirik deb qo'rqib yuradi shekilli. Shunaqa bir maddohoni she'r yozgan ekan. Yani odatda o'zi ko'pchilik maddohlar xo'jayinlari tiriklik mahalda maddohlikni rosa bir maromili sezib qiladi. Hatto o'lib ketgandan ham keyin shu maddohligini ko'nikib qolgandan keyin davom etkazar ekan. Shunaqa qilib she'r yozgan ekan. Shunga yozgan she'ridan men ham ilhomlanib ketib, shunga kiritib parodiya qilib she'r tashlab qo'ygan edim. Oradan 10 kun o'tsa ham mana shu yerda to'polon o'sha dodasidan yetim qolgan odamlarda aksari o'sha yerda ekan. Bunga ba'zi bir narsalar o'ylantirdi odamda. Aqangiz zolim, badbaxt insonlar tarixda ko'p o'tgan. Ularni la'natlab, hozirgacha ham insonlar ularni la'natlab tilovat qiladi. Masalan, Fir'avn degan zolim o'tgan, iymon ahliga nisbatan shunaqa bir adovatda, shunaqa bir qattiq bir ularga bir zulm qilishlikda o'rnak bo'lib ketgan. Keyingi kelganlarda ham shularga qiyoslab o'zini zamonini Fir'avn deb qo'yadi. Shunaqangi har bir zamonda shunaqa mo'minlarga dushmanlik qiladigan. Alloh taolo o'zi aytganday, mo'minlar orasidan bir iymonlilarini, shahidlarini saralab olishlik uchun shunaqangi zo'ravonlarni ham Alloh yaratar ekan. Ular o'sha zo'ravonligi bilan dunyoda ustun bo'laman deb qancha musulmonlar shahid qilar ekan, qiynar ekan, o'ldirar ekan, qamar ekan, quvg'in qilar ekan. Shuni orqasidan o'zini nomini orqasida bir qiyomatgacha odamlarga ibrat bo'ladigan bir rasvolikni, mana shu badbaxt zolim edi deydigan bir nomni tashlab ketar ekan. Shunaqalardan bittasi Karimov. O'lganiga ham mana 10 yil bo'lyapti. Aroqqa bo'kib o'lib qolganiga mana avgustda 10 yil bo'ladi. Lekin shu dodalarini hali ham unutmasdan, shuni zulmi paytida ozgina o'shini orqasidan non yeb qo'ygan. Yoki o'shini zulmlariga endi u o'zi qilgan emas, hamma zulmda. Shunaqa yugurdagilar orqali qilgan. Ya'ni yugurdagilarini qo'li bilan qilgan. Endi hali o'sha yugurdaklari o'lib, qirilib, tugab ketgani yo'q. Bittasi davlatning boshida o'tiribdi, shogirdi mana. O'sha zulmlarda bosh bo'lganlarda eng kattalardan bittasi. Shavkat degan, familiyasi Mirziyoyev. Qolgan shunga o'xshagan malaylari, yugurdaklari o'shini mahallada ozgina bo'lsa ham shuni zulmiga o'zini hissasini qo'shish uchun shuni ikiyalog'idan ozgina tatib ko'rganlar hali menimcha juda ham ko'p bu tizimda, bu rejimda orasida. Va ular o'sha o'lib ketgan zolim otalarni hali ham eslab, unga hamd sanolar aytib turar ekan. Unga o'shalarni ko'rib
mana shu mavzuda bir ozgina suhbat qilmasak bo'lmaydi ekan deb qoldim. Ostidagi kommentariyalarni o'qisanglar, endi ko'pchilik o'qigan hamdir. Judayam achinarli endi kommentariyalar o'qib, endi ba'zi bir o'sha badbaxt kimligini taniganlar ham bor ekan. Mana Abu Qorin degan yigit, Allohga la'nati bo'lsin bu to'ng'iz dayus mal'unga debdi. 28 ta odam gap bilan ma'qul ekan. Shunaqa odamlar ham bor, lekin orasida endi u qasroqqa tushsa, shunaqa juda bir beetazim ham yozilganda. Nargiz Vodil degan opaxon ro'molli ayolning suratini qo'yib qo'yibdi. O'zi odatda bunaqalar ro'molli bo'lmaydi, haligi ko'pincha DXXda bugungi yangi armiyasi bor. Ro'molli qizlarning suratini kelishgan chiroyli qizlarning suratini qo'yib qo'ysa, hamma haligi uylangisi kelib ketgan mo'minlar ularni ochib kirib qiziqishda u bu gapni gapirib qo'yib tuzog'iga ilinishligi uchun shunaqa qiladi. Shunaqa opaxonlardan bittasi yozyapti mana. 1938-yilda 1,5 mingga yaqin o'g'il bola tug'ilgan bo'lsa, Islom ismi qo'yilgan yagona o'g'il bo'lgan. Xudo nazar qilganida deb qo'yibdi. Orqasidan yana 3 ta undov, yana 3 ta so'roq qo'yibdi. Uni nimani anglatadi bilmadim. O'zbek tilida birinchi so'roq orqasidan undov qo'yib qo'ysa, ta'ajjubni bildiradi. Yani so'rashmas, bunaqami deb turib ta'ajjub qo'ysa, endi bu opani ta'ajjubi ham teskari ta'ajjub ekan, o'zi gaplariga o'xshagan. Bu yerda bitta narsa bor. Nimaga deb o'ylaysizlar? Mana shu yerda yozib ketinglar. Kommentariyada shu fikrlarni bildirgan yaxshi bo'ladi odamlarni. Ya'ni realniy bor odamlarni fikrlarini eshitsang mazada, haligi trolllar shunaqa hijobli suratini qo'yib qo'yib bir 30 sanaqadan kirib ketamizlik kuch ketadiganlarda emas. Bu shunaqangi zamonidir, bilasizlar, juda ham, ya'ni 36-yillar ayniqsa o'sha repressiyalar rosa avjiga chiqqan. Stalindir rosa hali qamchisidan qoni tomib turgan davrlar. Sal Qur'ondan 2 oyat bilsa ham olib chiqib turib shunday dalaga olib borib o'sha yerda otib, xalq dushmani mana haligi begona element, yana boshqa shunaqa bular mulla degan narsalar bilan oddiy bir 2-3 og'iz bir oyat yoki bir 2 ta sura bilgan odamni ham olib borib otib, shunaqangi qilib yurgan davr. Bir odamning uyida bola tug'ilyapti-da. Bu odam o'zi yo'q. 2 yil oldin qamalib ketgan u ham. Abdug'ani degan qamalib ketgan bir odamning uyida farzand tug'ilsa Islom deb ism qo'yapti. 36-yillari Stalinning repressiyasi avjiga chiqqan davr. Nima deb o'ylaysizlar? O'zi shunaqa bo'lganmi? O'zi birinchisi keyinchalik bu uydirilgan narsami yo o'sha paytda shunaqangi uydirilganmi? Ba'zida ishlar tabiiy bo'ladi, ba'zida ishlar odamlarni hayron qoldiradigan darajada g'ayritabiiy bo'ladi. Mana shu Karimovning ishi juda g'ayritabiiydi tug'ilishidan. O'zi tug'ilgan mahalda otasi yo'q edi. Endi u paytlarda svidankaga borib kelib o'sha yerdan deyotgan unaqa narsalar ham bir yo'q zamon edi-da. 2 yildan keyin bitta bola tug'ilib qolyapti-da, turmadan qaytib kelgan ota yetimxonaga berib yuboryapti bolasini. O'zbek. U davrlarda, ya'ni o'sha urush davri, undan avvalgi davrlardagi o'zbekning tabiatini sizlarga aytay. O o'risdi, o bir xaxoldi, Belarusda bolasini olib kelsa 10 ta qilib boqib olgan. Shu bola yetimxonada turmasin, o'risdi bolasi bo'lsa ham bu farzand bu. Uni yetimxonaga tashlab qo'yishlik noinsofli bo'ladi deb, mana hozirgacha maqtanadi, kinolar ham ishlab chiqqanlar, Toshkent non shahri deb, yana boshqa sen yetim emassan degan hali bir yahudiy G'afurg'ulomning she'rlari bor. Jon qolasanda, ya'ni o'zini bolasini emas, birovni bolasi, endi qarindosh urug'ni orasida birovning bolasini yetimxonaga berish degan u paytda lug'atan bo'lmagan. Yetimni boqib olishardi. Endi umuman hech kim qolmay o'lib qolsa, ko'chada qolmasida boqib olar edi. O'zi bizda avval yetimxona degan narsani juda ham bir yomon, kofirni joyi kofir ochgan. Islomda ham yetimxona degan lug'at bo'ladimi? Qanday yetim ko'chada qoladi? Ota-onasi yo'q, birovga zoriqib deydigan xalq edi-da. O oqquloq o'risni bolasini olib kelsa, indamasdan boqib olgan. Nimaga desa, bolada nima ayb bu, otasi kofir bo'lsa ham yetim bo'lib yetimxonada turmasin deb olib kelib asragan xalqda. Lekin Karimovning o'zini tarixini aytganda, o'zini tug'ilishdan bo'lgan ahvolini bizga yoritib bergan televideniyasi va boshqa pressalari hammasi bitta gapni aytadi. Karimov yetimxonada katta bo'lgan deydi-da. O'zi shubhali-da bu ham. Normalniy odam bolasini bermaydi. Kim berishi mumkinsa bir haromidan bo'lib qolsa, haromiga ko'zim tushmasin, yo'qot buni qayerga bo'lsa ham, yetimxonaga bo'lsa ham deb shunaqa qiladigan zamon. Undan boshqasiga hech kim, agar mabodo
ota ham ona ham tirik bo'lib bolasini yetimxonaga berib yuborsa, unaqa ota-onani mahalladan haydab yuboradi. Rostdan-da shunaqa zamon bo'lgan. Sen qanaqa ota-onasan? Ikkalaving ham tirik bo'lib turib, farzandingni yetimxonaga berasanmi? Noinsof deydigan davrda. Endi bu opaxon, "Vau, o'sha paytda mana shunaqangi mana islom deb ism qo'ygan ekan" deyapti. Mana shu joylari o'zi juda bir mubolag'ali narsa. Mayli endi bu opaxon o'zini fikrini aytibdi. Lekin Nizdaroviy fikr aytibdi. Bitta Iso Abdulloh degan yigit javoban qaytarib ketib, "To'g'ri aytasiz, opa, o'sha vaqtlarda islom degan nom qo'yilmagan. Bu valadi zino bo'lgan. Buni yetimxonadan olib ismini o'zgartirib maxsus xoin, islom dushmani qilib tayyorlagan" debdi. O'zini shaxsiy fikri, lekin ancha narigi opanikidan ko'ra tuzukroq ekan. Xullas, o'zi bu yerdagi kommentariyalarni o'qib ba'zi odamlarni haligi tushunchalariga hayron bo'lyapmanki, o'lgan odam haqida gapirilmaydi degan gaplarni aytyapti. Nima deb o'ylaysizlar o'zi, rostdan o'lgan odam haqida gapirsa bo'ladimi, bo'lmaydimi? Ya'ni shu bahsli masalada, ya'ni shuni aytayotgan odamlarning orasida bahsli masala. Meni oramda yo menga o'xshagan odamlarning orasida bahsli masala emas. Mana shu gaplarni aytayotgan odamlar o'lganlarni televideniyalarida chiqib yomonlab ko'rsatuvlar tayyorlaydi. Ayniqsa ular Alloh yo'lida o'lgan bo'lsa, bir yo'li ularni shu darajada yomonlab ko'rsatadiki, nafaqat endi yomonlab ko'rsatadi, u o'lgandan keyin oilasini olib borib olib ham hammani endi sharmanda qilib, "Mana buni bolasi Suriyaga borib o'ldi" deb. Iflos o'lgan odamni orqasidan gapirish kerak bo'lmasa, u o'ldi, mana sen aytgan, o'zing aytayotgan o'lgan odamni orqasidan gapirib bo'lmaydi deyapsan. Qani endi mantiq seni gapingda. Birinchi ularni o'zi kallasini to'g'rilash kerak mana shu sohada. Endi umuman musulmon odamga o'lgan odam haqida gapirsa bo'ladimi desa, o'lgan odamning kimligiga qaraydi. Fir'avnga o'xshagan badbaxt Allohga dushman bo'lsa, uni yomonligi bilan eslaydi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam u zotni ashablariga o'xshagan solih insonlar bo'lsa, ularni yaxshiliklarini eslaniladi. Hatto ularning yomonligiga mag'firat so'ralinadi. Allohning do'sti bo'lgan, Allohning dushmaniga kurashib o'tgan zotlar haqida. Lekin Allohning dushmani bo'lgan bu badbaxtlarni mana Fir'avnni, Qorunni, Abu Lahabni yana shunga o'xshagan badbaxtlarni kerak bo'lsa kunda la'natlaymiz, to'g'rimi? Tabbat yada abi lahabin wa tab. Har kuni qaysi masjidga borsang, zamsura qilib hammaga aytayapti. "Ya Abu Lahab tirikmi?" desa, "Yo'q, o'zi o'lib ketgan, shogirdlari tirik." Mana O'zbekiston hokimiyatida o'tiribdi. Yana boshqa bir hokimiyatlarda, Suriyani hokimiyatida, Turkiyani boshqa yerda ko'p Abu Lahablar. Lekin haqiqiy oyatda aytayotgani o'lib ketgan. Allaqachon to'ng'iz qo'ygan buni. Lekin nima bo'lyapti desa, shuni tinmay tilovat qilyapmiz. Alloh bizga tilovat qilishni o'rgatyapti. Mana shunaqa deb tilovat qilasan deyapti. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam o'zlari tilovat qilib bizga buni tilovatini ibodat, ya'ni ajr olasan har bitta harfiga dedi. Tabbat yada abi lahabin degan nechta harf bor? Hammasiga 10 tadan savob olasiz. Shu o'lib ketgan yaramas la'natini la'natlab oyat o'qiganingizga ajr olasiz. Biz haligi salla kiyib olgan, endi yaxshi gumonda bo'lsak, ba'zilari sallalikka ham loyiq emas, qayta o'rab olgan deb aytaman har doim. O'shalar ham borib olib Fir'avnni yomonlab, Abu Lahabni yomonlab shunaqangi bir anaqalarni oyatlarni o'qib beradi. Lekin hali dodasi haqida gapirsa, o'lganlar haqida gapirilmaydi. Sen ham o'lganlar haqida tilovat qilyapsan, u badbaxt. Senga bo'laveradi, boshqalarga bo'lmaydimi? To'g'risini aytmaysanmi? O'rgan bir la'nati bo'lsa, orqasida bir la'natlangan bir tuzum, la'natlangan insonlarni tashab ketgan bo'lsa, haligacha u la'natlar musulmonlarning qonini ichib, hatto bir nashida eshitib qo'yganni ham bir 8 yildan olib borib qamayotgan bo'lsa, shu la'natini o'lib ketgandan keyin la'natligini aytib bo'lmaydimi? Nima qilib bo'lmaydi bir? Ochiq, konkret bunday yoritib ber, shuni deyish kerak edi. Karimovni zolim dayus emasligiga dalil kerak edi. Ajoyib. Barcha salom berayotgan birodarlarga va alaykum assalom va rahmatulloh.
Nasib qilgani bugun ekan, endi o'tirib ozgina bu yerdan suhbat qilamiz. Xohlasalar efirga qo'shiladiganlar bo'lsa, hozir shunaqa bir qulay funksiyalari chiqib qolgan. Bir bossangiz mana shu yerda yon boshimdan joy beradi. Shu yerda kirib olib ham suhbat qilsangiz bo'laveradi. Buxorodan salom ekan. Buxoro ahliga xuddi o'sha avvalgi Buxoriy zamonlaridagi bir dinga xizmat qiladigan yigitlarni yetishtirib chiqarib bersin. Yana Ishoq Kont deyapti. Ismi quvonmasdi. Ishoq Kont deb yurgan odamlar ham ko'p. Mayli, ismini nima qo'ysa ham bo'lib ketsin deng. Endi rostdan ham u paytlarda islom qo'ymasdi. Qasddan qo'yishligi mumkin endi bir atay keyinchalik xizmat qilish uchun. Lekin insonlarda o'zi biz amallariga qaraymizda, amallariga qarab baho beramiz. Uni qalbiga qara olmaymiz, chunki qalbini hammaga qarash uchun dasturli emas, bitta uni biladigan zot bor bo'ldi. Chunki Alloh taolo aytayapti, amal qilinglar, sizlarda amallaringlarni Alloh ko'radi, Rasuli ko'radi va mu'minlar ko'radi deyapti. Endi Allohni ko'rishga hech qanaqa shubha yo'q. Rasululloh o'z zamonlarida ro'paradagi odamlarga baho berish uchun ularda amallarini ko'rib, kimisidir bu fosiq ekan, bu kofir ekan, bu mo'min ekan deb baho bergan bilasizlar. Va bizga shuni o'rgatgan. Ya'ni mo'minlar ham ko'radi amallaringlarda deyotganligi, birov amal qilyapsa mo'minlar uni ko'radi. Amal qilyapsa, ha, mana bu fosiqlik qilyapti deysiz, ko'rib turib, to'g'rimi? Bittasi musulmonlarni ushab soqolini o'tirib olib qiryapsa-da. Nima deb o'ylashingiz mumkin? Sartarosh ekan, endi pul kerak bo'lib qopti. Unamasa ham qirib yurib pulini olyapti deb o'ylaysizmi? Nima deb o'ylaysiz? Medxonaga chaqirdi bir odamni. Militsiyaga chaqiradi hozir ko'pinchalik masjidlarda yozib beradi, falon yoshlar yaqindan beri soqol o'sib ketdi desa, haligini olib borib bitta chaqirib, nimaga soqol qo'ydingiz desa-da, birov o'ylaylarda. Nima deb javob berish mumkin? Endi mo'min odam Rasululloh soqol qo'yinglar deganini eshitib qolib, "Ay, savob bo'lar ekan-da" deb qo'yapmiz-da desa, o'ldi, baloga qoladi, u soqolini qirib rasmga tushib unga отчетga berish kerak. Birorta o'sha bir hayvon sifat irg'ishlab o'yinga tushib yuradigan bir pop muzikadagi soqoli borda aytib, shunga o'xshagim keldi desa, hech kim indamaydi. Baraka top o'zimdan ekansan. Barobar tizanga tushib oldi, jo'nataveradi misol. Lekin rostdan savob umidida soqol qo'ygan odamni qiradi. Endi masalan shunga baho berish kerak. Nima deb o'ylaysiz? Mana u odam qanaqa odam bo'lishi mumkin desa, uni qilgan amaliga qarab gapiramizlar. Bu badbaxt fosiq ekan u. Agar o'sha yerda ham endi uzr berib, uni agar hammaylik kimdir shuni zo'rlayapti, majburlayapti, bundan отчет talab qilyapti deganda ham fosiqlik bilan oila boqilmaydi-da. Fosiqlikda xizmat qilib, ya'ni o'zi uchun bir maxsus tirikchilik yo'nalishi qilib tanlashligi mumkin emas-da o'zi. O'z sog'lom odam unaqa ish qilmaydi. Endi biz ko'rib turgan narsalarimizga baho beramiz. Karim Tota islom bo'lsa nima bo'ldi? Tarixda, yaqin tarixda, o'lganiga ham 10 yil bo'ldi mana. Undan avvalgi 30 yil mana. 40 yilni biladigan odamlar ko'p. Men tengi odamlar yaxshilar biladi 40 yilni. Undan kattaroq akalar o'tiribdi bu yerda, undan ham yaxshiroq bo'lsa kerak ular. Nima amallari bilan o'tdi? Ota islom bo'lsa nima qildi? Butun hayotida islomga va musulmonlarga kurash bilan o'tdi. Har qanaqangi islomiy amal bilan kurashardi. Ya'ni endi buni hech kim yo'q, unaqa qilmasin demasa kerak-ku, ha? Endi juda noinsobchilik bo'lib ketadi. Unaqa desanglar, betinglarga tupurib yorishga ham odamlar hazar qiladi-da, qo'y tupugim shuni betiga tegmasin. Sharmanda betiga tekkandan ko'ra tupugim bir hojatxonaga tushsin deydi-da misol.